Bugun sizlar bilan hamyonbob Infinix Smart 7 smartfoni haqida gaplashamiz. Uni plus va minuslarini ko'rib chiqamiz va u konkurentlardan ustunmi yoki yo'qmi xulosa qilamiz. Xullas salom. Bu Technoplov, men Faris Abdurayevman. Saji! Bosoringlar. Davay. Infinix Smart 7 ssenariysi tayyor. Kimga? Neç pul bo'ldi? Neç pul bo'ldimiş. Check. Bu smartfonni birinchi marta qo'limga tushganda korobkasidagi 3D 3D texture degan yozuvni ko'rib hayron qolgandim, lekin korobkani ochganimdan keyin o'zimcha ko'p narsani kutganimni anglab yetdim. Lekin bunaqa korpusni plus taraflari ham bor. Masalan, u qirilmaydi va qirilgan bo'lsa ko'rinmaydi qirilgan joylari. Korpusning orqa tarafi plastikdan ishlangan va u bir qarashda sizga Redmi 7 yoki Redmi Note 7 ni eslatishi mumkin. Ular ham shunga o'xshaydi, lekin ularda atroflari qirrali emas. Bu telefonda esa atroflari qirrali va bu menga chiroyli ko'rindi. Smartfonni korobkadan ochganingizda korobka ichidan nafaqat blok pitaniya, ya'ni quvvatlash bloki, balki quloqchinlar va o'ziga xos chihol ham chiqib keladi. Bundan tashqari smartfonga himoya oynasi ham o'rnatilgan bo'ladi. Bu yoqimli holat, ayniqsa hozirgi smartfonlar korobkasi ichidan simidan tashqari hech narsa chiqmasligini inobatga olsangiz. Xo'sh, endi smartfonni o'ziga qaraydigan bo'lsak. Smartfon tagida karnaylari joylashgan, ya'ni kolonkalar. Uning yonida quloqchinlar uchun mini jack va quvvatlantirish uchun micro USB porti. Ha, hamma Type-C'ga o'tib ketganda ham bu yerda hali ham micro USB ishlatilinadi. Ha, aytgancha bu yerda SIM karta uchun 2 ta slot va 1 ta micro SD karta uchun slot ham bor. Orqa tarafida esa, diqqat qiling, orqa tarafida barmoq izi skaneri mavjud va u juda ham tez ishlaydi. Ha, aytgancha smartfon 4 xil rangda chiqarilgan. Oq, ko'k, yashil va qora ranglarda. Displeyga keladigan bo'lsak, bu yerda 6.6 dyumlik yangilanish tezligi 60 Hz bo'lgan HD+ displeyi. Bu yerda hech qanday wow bo'ladigan pluslari yoki minuslari yo'q. Bitta ayta oladigan narsam, u narxiga arziydi. Smartfon yuragi haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda MediaTek Helio A22 protsessori o'rnatilgan va katta o'yinlarni ko'taradimi yo'qmi deb darrov savol berasiz. Ko'taradi, lekin frizlarsiz o'ynay olmaysiz. Frizlar bu nima? Qotishlar degani. Chunki esdan chiqarish kerak emas, bu baribir budget kategoriyasidagi telefon. Shuning uchun katta o'yin o'ynamoqchimisiz, shunaqa pulga bo'lmasan qochishlarga tayyor bo'lib turing. Undan tashqari esa bu yerda tezkor xotira 4 GB va doimiy xotira 64 GB va ana shu 64 GB'lik xotirasi deb RAM xotirasini yana 7 gacha ko'paytirsangiz bo'ladi. Ya'ni mana shu byudjetlik smartfon uchun 7 GB RAM mavjud. Bu esa byudjetlik smartfonlar uchun yaxshi ko'rsatkich. O'zi ahamiyat bergan bo'lsanglar, telefonlarning narxi tushib ketyapti. Xususiyatlari ko'tarilyapti. Xullas, ishlab chiqaruvchilar bozorda birinchi o'rinni olib qolish uchun nimalar ham qilishmayapti. Fariza mana Instagramda mashhur bo'lish uchun mana shu telefonni o'zi sotib olib, o'zi crash test qilmoqchi. Chunki ishlab chiqaruvchiga shundoqlicha crash test qilganiga ruxsat berishmadi. Sotib olasan, keyin qilasan deyishdi. Ha, aytgancha, bu yerda Face ID, ya'ni yuz orqali sizni aniqlash va telefonni ochib berish tizimi mavjud. Kamerasiga keladigan bo'lsak, bu yerda 13 megapiksellik asosiy kamera va 5 megapiksellik frontal kamera va qiziq narsa shuki, kamerani oldida bitta emas, ikkita vspishka, ya'ni chirog'i mavjud. Hattoki frontal kamera uchun ham o'zini chirog'i mavjud. Qiziq holat. Adashmasam Samsung Galaxy J2 da bor-a, mana shunaqa frontal kameraning oldida chiroq.
Agar sizlar ham shunaqa qanaqadir frontal kamera, chiroyli frontal kamerani bilsanglar, izohlarda yozib ketinglar. Videoni esa HD formatda, ya'ni 1080 piksel bilan 30 fps da olsangiz bo'ladi. Va kamerani test qilayotgan paytimizda boshda holat achinarli bo'lsa kerak, endi telefon arzon, shuning uchun ancha narsani kutish kerak emas deb o'yladim kameradan, lekin bizani salpal hayron qoldirdi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Batareyasiga keladigan bo'lsak, bu yerda 5000 mAh batareya va ushbu holatni ustunlik desak ham bo'ladi, chunki telefonning narxi arzon va shu bilan birgalikda 5000 mAh batareyasi bor va Smart 7 smartfonida 50 soat musiqa eshitsangiz bo'ladi, 0 dan 100 gacha bo'lgan paytda batareyasi, yoki masalan 32 soat suhbat qursangiz bo'ladi, yoki 39 soat video ko'rsangiz bo'ladi. Endi 39 soat kim video ko'radi, bilmayman. 32 soat suhbat qurganlarni ko'rganman, lekin 39 soat video ko'rganlarni ko'rmagan. Ishlab chiqaruvchining aytishi bo'yicha, mana shu telefonda 2% quvvat qolganda ham siz yoki 2 soat suhbat qura olasiz, yoki telefon haliga kutish rejimi bo'ladi-ku, ya'ni ishlatmayotgan paytingizda yana 24 soat turib berishi mumkin ekan. Artur, tekshirdingizmi bu narsani? Yo'q, Artur bu narsani tekshirmabdi. Va yana bitta narsa. Infinix kompaniyasining aytishi bo'yicha, mana shu telefonni ishlab chiqargan kompaniyaning aytishi bo'yicha, ular ushbu telefonni sinovdan o'tkazishayotganda uni 10000 marta qo'ldan mana qa tushirib yuborishgan ekan yerga va unga ishlama qilmabdi. Agarda ushbu videoning tagida 3000 ta Infinix crash test degan izohni yig'sak, ya'ni 3000 ta odam Infinix crash test deb yozsa shu videoning tagida, bir hafta ichida ana shu izohlar yig'ilsa, bo'lmasan Faris o'zining Nano Uzbek Instagram sahifasida ana shu telefonni 100 marta tashlab crash test qilib ko'radi. Nega 10000 marta emas, atigi 100 marta? Chunki Faris ham moshina emas-ku, 10000 marta tashab o'tiradimi? Vaqt yetmaydi unaqaga. Yo, yetadi. Bir haftasi ketib qolsa kerak 10000 marta tashlaguncha. O'zim ham yozib ketaman shu izohni videoning tagida. Va nihoyat narxi. Video Mobile'da shuncha marta arzon telefon, byudjetlik telefon dedik, lekin hali ham sizga narxini aytganimiz yo'q. Narxi esa 40 ta osh porsiyalariga teng. Har bir viloyatda osh narxi taxminan bir xil, shuning uchun o'zingiz hisoblab ko'rib, izohlarda yozsangiz bo'ladi. Biz esa to'g'rimi yoki noto'g'rimi sizlarga keyin javob beramiz. Shunaqa gaplar, texnoshpazlar. Byudjetli telefonlar juda ham ko'payib ketyapti. Yana yaqinda mana Technoplov Instagram sahifasida yana bir nechta byudjetli telefonlarni sizlarga ko'rsataman. O'shanga kuzatib turinglar, bu yoqqa ham obuna bo'linglar. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage.